Sizdan ham pul so'radimi? Yo'q. Eshitaman. Sitora, vaziyatni tushuntirishni tushunasiz hozir. Menga so'rashib kerak. Naqli beraymi? Xo'p, ertaga berib yuboraman. Bugun ertaga chekib olmayman. Kartangizni tashlab yuboring menga. Men sizga aytgan pulni yetkazaman-da. Siz unga berasiz, xo'p? Qani, keyin ko'ramiz nima qilar ekan. Chunki boshqa ilojimiz yo'q. Agar hozir men kelmaganimda siz ham aldangan bo'lardingiz. Ko'ramiz. Nima? Jinnimisan sen? Kulma. Ol, tavba qildim men buni. Ol tez, men buni qara. Sen g'alati ekansan, sen bola. Boshingni bundan qo'yarchi. Rostdan qo'rqdi bu jinni. Menga qara, sen uydan chiqayotganda ko'rpani tegini, ani yostiqlarning tegini qaraysanmi? Nimaga? Farosat qolib ketgan bo'lishi mumkin-da u yerda. Olib yurish kerak uni, bo'lmasa bo'lmaydi. Tavba qildim. Menga qara, o'zi bugun shanbalik bo'lsa, uyalmaysan, misol farosat kerak bunga. Bugun shanba emas, bugun juma ustoz. Ha, jumami? Ha. Endi tasha. Tegin, indama, xo'p? Alo, Marina Ivanovna. Menga qarang, ertaga ana bir korpusdagi koridorimiz bor-ku. O ishga farosh jo'natmanglar, kelmasin. Ha, nimaga deysiz? Menga qarang, ana Rahmatjon ismli bola shanba kuni o'zim top-toza qilib qo'yaman deb qo'ymayapti. Top-toza qilib, o'zim yalab yulqab qo'yaman o'sha yerda deb aytdi. Xo'p, to'xta. Shanba kuni kelgan, xo'pmi? Xo'p, bo'pti, Marina opa, xo'p. Davay. Ustozlar mazam bo'lmaydi lekin. Menga farqi yo'q. Bitta shkolat beravering. Sevinchgami? Ha? Oyingga olib berganmisan shkolat. Qanaqa xursand bo'lishlarini bilasanmi? Sevinchdan tug'ib katta qilib qo'ymagan. Biror marta olib berganmisan hayoting davomida? Yo'q. Insofsiz. Yana bitta shkolat bering, meni hisobimdan. Bitta kofe ham beravering buni hisobidan. Nimaga kofe? O'tgan safar Sevinchga bitta shokolad berdim, olmadi. Kofe bilan olsak, ha? I'll be watching the